Aka, kayf beryaptimi? Aka, nima qilib berdingiz вообще? Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana bu Xonja mashinamizga azot turib berdik. Bu akamiz, xudo xohlasa, mana Instagramdan ko'rib keldilar. Ko'rib, ballonlarni kvadrat qilib tashlaganimizga akamiz: "Aka, xavfli emasmi? Yorilib ketmaydimi, yirtilib ketmaydimi? Azot o'zi nima?" dedilar. Доскональный ma'lumot berdik. Mana o'zlari. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Aka, mana ma'lumot oldingiz o'zingiz uchun. Instagramdan ko'rib keluvdim, aka, ma'lumot bergan ekanlar. Bizga endi ko'rib Hozir tushuntirib berdilar. Ha, bitta yurib ko'ramiz. Kayfini sezasizmi? Qo'pol bo'lsa ham kayfini sezasizmi, yo'qmi? Ochdan xo'jachilarga aytasiz, aka. Aka, mashina tayyor. Ketdikmi? Aka, kayf beryaptimi? Aka, nima qilib berdingiz вообще? Shunaqa yopishib olarkan, man o'zi shundoq turib bo'lganingizdan keyin ko'raman, aylanib.